Muhandislar uybekalar uchun taomlar tayyorlashda yordam beradigan zamonaviy qo'llanma yaratdilar. Unda nafaqat mazali yeguliklar retsepti, balki ular bilan bog'liq qiziqarli terminlar berilgan. Qo'llanmani o'qigan kishi tajribali oshpazlar kabi mustaqil taomlar tayyorlay oladi. Dasturda mevalarning qanday kesilishidan tortib, barcha turdagi yeguliklarni bezash yo'llari, sirlari aniq ko'rsatilgan. Kitob ham o'rgatadi, ham tavsiya qiladi. Pishir kuydirgi o'quvi yo'q ayollar ham u orqali mohir oshpazga aylanadilar. Albatta, bu oddiy qo'llanmalardan unchalik farq qilmasligi mumkin. Biroq ovqat pishirishning eng nozik sirlarini hamma ham aytavermasligini hisobga oladigan bo'lsak, ushbu yangilikning uy bekalari tomonidan yuqori baholanishi aniq, deydi loyiha mualliflaridan biri.